Mana aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek jugonlarimiz. Juganlar narxi 250 ming so'm. Kumush juganimiz oq lentadan tayyorlangan. Regrovkasi katta kichik bo'ladi. Kumush jugan. Narxi 750 ming. Qizil jugan 250 ming so'm. Kumush juganni pastronka lentadan tayyorlangan. Ko'rib turganlaringizdek ko'k rangi ham bor. Narxi 750 ming so'mdan. Bu tomonda qora juganlar narxi 250 ming. Bu ham pastronka lentadan tayyorlangan. Qizil ranglari ham bor mana aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek. Narxi temiri sarig'i 350 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Endi hozir mana bu tomonda paylangan egar. Paylangan egar narxi 1,5 million. Arzon juganlar narxi 200 ming so'm. Juganimiz qora, ko'k va oq ranglar ham bor. Pastronka lentadan tayyorlangan. Soldirig'i oq rangidan. Keyin parashut juganni ko'pchilik bizdan mana shu juganni so'raydi. Mana original parashut jugan narxi bo'ladigan narxi 1 million so'mdan qilib beryapmiz. Original toza parashut jugan. Bizning manzil Samarqand shahrida joylashgan. Bemalol telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Chexollangan egar. Chexollangan egarni narxi 2 million so'm. Razmerlar 5 xil razmerda egarimiz bor. Universal razmerlar, chexol koja obshivka qilingan. Narxi bo'ladigan narxi 2 million so'mdan beramiz. 2 million so'mdan kamiga deb so'raydigan obunachilarga 2 milliondan kamiga chexollangan egar bera olmaymiz. Bo'ladigan narxi 2 million so'm. Xohlasangiz qora variant, xohlasangiz qizil variantlari bor. Mana shu paylangan egarlar. Egarlarimiz bir xil bo'ladi. Razmerlari 5 xil razmerda bor. Endi hozir bu tomonda mana plashovkali yopinchiqlarimiz bor. Uzunligi 2 metrlik zakasno yopinchiq. Kimda mana shunday zakasno yopinchiqlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling. Yopinchiqni narxi 650 ming, uzunligi 2 metr, katta otlarga mo'ljallangan. Bizdan obunachilar so'raydiki, yopinchiqni peredelka ham qilib berasizlarmi degan savollar bo'ladi. Peredelka ham qilib beraveramiz. Uzunligi 40 santimetrdan boshlab 2 metrgacha yopinchiq bor bizda. Bizni kuzatishda davom eting. Bu hali videoni boshlanishi. Ko'rib turganlaringizdek bo'yinbog' galastiklar. Galastikning narxi 150 ming. Mana bunisi esa narxi 120 ming so'mdan galastiklar bor. Otni ko'chaga olib chiqqanda ishlatiladigan pabadogimiz deyiladi. Arqon parashutni ipidan qo'yilgan, ichiga uchi kurchogi bor, zamok. Tugun qilib bog'lab o'tirmaysiz. Shunday juganga, no'xtaga shunday o'tkazaverasiz. Uzunligi 5 metr, ichida parashut ipi bor, tozasidan qo'yilgan, ustidan sintetika bilan o'ralgan. Narxi 450 ming so'm. Arqonimiz uzunligi 5 metr, mustahkam, baquvvat arqon so'raydigan obunachilar uchun. Endi bu tomonda kumush jugan. Ko'rib turganlaringizdek, juganlarimiz ko'k, qizil va yashil, qora ranglari ham bor. Kumush juganni narxini aziz do'stlar $100 sotyapmiz. Bular terili kumush jugan. Ko'rib turganingizdek otning ko'krak fartugi. Ko'krak fartugni 350 ming so'mga tayyorlab berdik. Mana shunday ko'krak fartug. Ismi, laqabi yozilgan. Ko'rib turganingizdek bayroq. Xohlasangiz ikkita otning kallasini, logotipini qo'yib beraveramiz. Mana shunday laqablar zakaz qabul qilamiz. Narxi 350 ming so'mga mana shu ko'krak fartugni tayyorlab berganmiz. Tikilgan chokiga ahamiyat beringlar. Ko'pchilik mayda tikilmaganligi uchun bizga juda ko'pchilik murojaat qilishgan. Mana shunday mayda tikib tayyorlab beramiz. Endi bu tomonda jugonlarimiz bor. Dash jugan narxi 250 ming. Otning yopinchig'iga otni logotipini qo'yib, otni laqabini yozib berdik aziz do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek mana shunday laqab yozilgan yopinchiq narxi 700 ming so'mga tayyor bo'ladi. Mana shu tanasini o'zi. Agar ba'zi odamlar bizga murojaat qilishadiki, kallasi bilan bo'lsin desa, kallasi bilan narxi 1 million so'm bo'ladi mana. Mana shunday yopinchiqlar bor. Endi bu tomonda kojinli no'xtamiz. Teridan bo'lgan, duvaynoy kojadan bo'lgan, narxi 450 ming. Chidamliligi baquvvat ot no'xtalari, kojinli variant bizdan so'rashadi. Aziz do'stlar, yana bir narsa. Mana bunday kojinli juganni bizdan obunachilar so'rashgan. Buni
qidirib yurgan mana shu obunachilarimiz ichidan mana shu juganni bir ko'rib baho berasizlar. Juganning narxi $100. Qalin teridan ishlangan, qalinligiga ahamiyat berasizlar. Juganni bemalol ko'raverasizlar mana. Mana shunday kojinli juganlar ham bor. Ko'pchilik bu juganni qirg'iz jugan deyishadi. Qirg'izistondan tayyorlangan, mana shunday toza charmdan ishlangan, regirovkasi katta kichik bo'ladi. Yon tomonlari temirli, juda mustahkam juganimiz. Bemalol ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Hozir endi bu tomonda o'tamiz. Qamchinlar 100 ming so'mdan 150 ming so'm va tros qamchinlar 450 ming, 400 ming so'mlikgacha bor. Etik zashitnik narxi 150 ming so'mligi bor hozirda. Plastmassali variant 250 ming so'mdan sotyapmiz. Ko'rib turganlaringizdek etiklarimiz bor. Narxi 400 ming so'mdan toza vayenniy ayil tortqi iplarimiz kimga kerak bo'lsa, ko'rib turganlaringizdek soni ko'p, qancha kerak bo'lsa metrlab beraveramiz. Endi mana bu tomonda ayil pushtonlarimizni qaranglar aziz do'stlar, nechta yasab qo'yganmiz. Kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qila olasizlar. Mana ayil pushtonlar, katta ayillar. Ayillarimizni narxi 180 mingdan beryapmiz. Optimga ham kerak bo'lsa bemalol bizga murojaat qiling. Ranglari 5 xil rangda tayyorlab beramiz. Oq, qora, qizil va ko'rib turganingizdek sariq ranglarda ham tayyorlab beraman. Endi ayil pushtonimizni pushtonlarni ko'ringlar, ranglari har xil. Ko'rib turganingizdek narxi 80 mingdan 180 minggacha bor. Endi hozir bu ayil 180 ming bo'lgani bilan ko'pchilik aytadi, narxi qimmat ekan, bu sifatli ayilimiz. Endi arzonroq variantlari ham bor. Narxi 100 ming so'mlik ayillarimiz bor mana. Eni 10 sm, narxi 100 ming. Mana bu ayilimiz adyolli, eni 8 sm, narxi 100 ming. Toza adyoldan qo'yilgan. Ko'rib turganlaringizdek 100 ming so'mlik ayillar ham bor, aziz do'stlar. Bu tomonda terlatmalar, katta kichik terlatmalarimiz, uzangilar, otning oyog'iga zashitnik nagapkalarimiz bor mana. 4tasi 200 ming so'm, 4tasi 150 ming so'm. Har xil ot anjomlarini tayyorlab qo'yganmiz. Uzangilar narxi 150 ming so'mdan boshlab sariq uzangilar 350 ming so'mgacha bor. Otning ko'kragiga imildiriq, egar orqaga ketmasligi uchun. Buni logotipini o'rnida mana yulduzcha, xohlagan emblema, laqab nima bo'lsa yozib beramiz. Qo'ldan kelgancha murojaat qila olasizlar. Mana shu ko'krak imildirig'imiz narxi 200 ming. Zakazga bo'ladigan bo'lsa, zakazga 250 mingga xohlasangiz mana shu yerda raqam yozib beramiz, yulduzcha va hokazo. Qo'limizdan kelgan barcha emblemani qo'yib berishlikka harakat qilamiz va qo'yib beramiz ham. Biz o'zimiz yasaymiz, katta kichik razmerlar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Ikkita qoshi egarga mana egar qoshiga boylanadi va bir tomoni tepa qismi ayilga o'tkazib otni ko'kragiga turadi. Egar orqaga ketmasligi uchun imildirig'imiz. Mana shu turishi narxi 200 ming so'm. Zakasnoy imildirig zakaz qilsangiz 250 ming so'mga tayyorlab beramiz. Aziz do'stlar, yopinchiq narxi 400 ming so'm, qishki yopinchiq. Kimga kerak bo'lsa, ranglari har xilidan bor. Mana endi hozir bu tomonda qizil rangi ham bor, yashil rangi ham bor va kichkina yopinchig'imiz ham bor. Hozir mana ko'rsatib o'tamiz. Ichki tomoni narxi 300 ming. Usti baxmaldan tayyorlangan, mana ko'rib turganingizdek toza baxmal, rangi yarki rangda. Kimga mana shunday kalta yopinchiqlardan ham kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilaverasizlar. Quloqli terlatma bor. Quloqli terlatmani ham katta kichik razmerlari bor. 150 ming so'mlik variantlari bor, 120 ming so'mlik variantlari bor, aziz do'stlar. Unga ham kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Endi hozir bu tomonda otlar uchun qashovlar, qashlag'ichlar 25 ming so'mdan boshlab 65 ming, 70 minggacha qashovlarimiz bor. Aziz do'stlar, hozir aytib o'tilmagan telpak. Telpagimizning narxi 120 ming, ranglari oq, korishneviy ranglarda tayyorlab qo'yganmiz. Kimga kerak bo'lsa bizga murojaat qilasiz. Aziz do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rib turganlaringizdek do'kondagi har bitta narsani narxini aytib o'tdik. Aytilmagan anjomni bo'lsa bemalol bizga murojaat qilaverasizlar. Telefon qilib aytsangiz, yasab tayyorlab beramiz. Bizni kuzatishda davom eting.
O'zingizni fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.